Assalomu alaykum aziz navbahor muxlislari. Bugun men shunaqa video ko'rdim. Ko'plab muxlislar yig'ilib, men Namanganga kelishimni navbahor klubi sharafini himoya qilishimni so'rab chiqishibdi. Bundan boshim osmonga yetdi. Shuning uchun sizlarga juda ham katta minnatdorchilik bildiraman. Xudo xohlasa, albatta faoliyatimni navbahor jamoasida keyinchalik o'tkazaman, lekin hozir iloji yo'qligini hammamiz yaxshi bilib turibmiz, chunki mana amaldagi shartnomam bor. Bu bitta menga bog'liq narsa emas, o'shaning uchun bu narsani to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. O'shaning uchun ko'plab o'zimga ham SMS'da yozishyapti shu to'g'risida. Juda ham xursand bo'ldim, e'tibor uchun, e'tirof uchun, shuncha muxlislar yig'ilgani uchun xursand bo'ldim. Albatta, Xudo xohlasa, kelajakda birgalashib yutuqlarni, g'alabalarni birgalashib nishonlash nasib qilsin. Albatta, nasib qilsa, Navbahor jamoasi ham Xudo xohlasa faoliyatimni davom ettirib, Navbahor jamoasi tugatish niyatim bor. Hammangizga yana bir bor rahmat kattakon. Namanganning muxlislari.